yashnobod tumani 4 sektor hududidagi tarnov boshi mahallasida toshkent shahar davlat soliq boshqarmasi va boshqa mas'ullar ishtirokida tuman yoshlari ehtiyojmand fuqarolar bilan uchrashuv bo'lib o'tdi unda ularni ijtimoiy va iqtisodiy jihatdan qo'llab quvvatlash masalalari ko'tarildi muammolarni yechish choralari ko'rildi uchrashuvda fuqarolarning muammo va takliflari tinglandi jumladan fuqarolar tomonidan 24 ta murojaatlar kelib tushgan bo'lsa bularning tasi joyida hal etildi shuningdek 3 tasi ishga joylashtirildi 2 nafar fuqaroga sog'ligidagi muammolari tufayli dori darmon yetkazib berildi va 1 nafar fuqaroga moddiy yordam ko'rsatildi tadbirkorlik faoliyatini yo'lga qo'yishni maqsad qilgan ko'plab yoshlarga imtiyozli kreditlar ajratiladigan bo'ldi shu bilan birga mazkur tumanda istiqomat qiluvchi o'nlab fuqarolarga tikuv mashinasi va ustachilik uchun kerak asbob uskunalar berildi ko'pchilik muammolar joyida bartaraf qilingan bo'lsa muddat talab qiladiganlari yuzasidan mas'ullarga tegishli ko'rsatmalar berildi bundan tashqari shayxontohur tumanida ham toshkent shahar davlat soliq boshqarmasi bilan aholining uchrashuvida ham ayni mavzuda aholining yechimini topa olmayotgan muammolari o'z yechimini topdi jumladan boquvchisini yo'qotgan nogironligi bor fuqarolarga davolanishi uchun dori darmonlar yetkazib berildi shu bilan birga yoshlar daftariga kiritilgan yoshlarga oliy ta'lim muassasalarida ta'lim olishi uchun kontrakt puli to'lab beriladigan bo'ldi Men talabaman toshkent shahridagi yo texnika universitetida 2 bosqichda o'qiyman to'lov kontrakt masalasida ellik foiz yordam qilish so'raganimda to'rtinchi sektor rahbarlari yoshlar daftari jamg'armasidan oilaviy holatimiz sharoitimizni o'rganib chiqib to'lov kontrakt miqdorini ellik foizini to'lab beradigan bo'lishdi tadbirkorlik bilan shug'ullanish hamda tadbirkorlik faoliyatini kengaytirishni maqsad qilgan yoshlarga kredit olishga amaliy yordam ko'rsatiladigan bo'ldi ta'kidlash kerak to'rtinchi sektor tomonidan ijtimoiy himoyaga muhtoj aholining ehtiyojlari qondirilmoqda